Muhammad alayhissalomni egnilariga pashsha chivin qo'nmagan, azizlar. Rasululloh sallallohu alayhi vasallamni ko'rishlarida ko'zlarini qirini sarhati bo'lmagan. Bizni ko'zimiz qancha masofani ko'radi? Rasulullohni ko'rishlarida ko'zlarini qirini sarhati bo'lmagan. Oyning yuzasini, sathini Oysha onamizga aytib berganlar. Sarvari koinotni ko'rishlarida kecha kunduzni farqi bo'lmagan. Biz kechasi yaxshi ko'ra olmaymiz. Rasulullohda buni farqi bo'lmagan. Qorong'u kechada bir kuni Oysha onamiz qo'llaridagi ninani tushirib yuborib, shuni izlab turgan chog'larida Rasululloh kelib qoldilar. Nima qilyapsiz deb so'rasalar, ninani topolmayotganlarini aytdilar. Rasululloh bir engashib yerdan ninani olib onamizni qo'llariga tutqazdilar. Kecha kunduzni farqi bo'lmagan. Sarvar koinot mana shunday tarbiya topdilar. 6 yoshga borganlarida onalari Omina xonim vafot etdi. 6 yoshlik go'dak. Uyingizda shu farzand bo'lsa, tasavvur qiling. Shu go'dakka nima kerak? Ota kerak, ona kerak. Bobolari Abdul Muttalibni qaramog'ida bo'ldi. Abdul Muttalib Makkaning raisi, qayerga borsa, Muhammadni yoniga olib yurardi. 8 yoshga to'lganda bobolari ham dunyodan o'tdi. Amakilari Abu Tolib Muhammad alayhissalomni tarbiyasiga oldi, bag'riga oldi. O'zini farzandlarini qatorida katta qildi. Shu ikki inson, Abu Tolib va uning ayoli Fotima xonim Rasulullohni katta qilishgan.